Xitoydan yana zakazlarim kelgan. Bugun shunaqa oshpaz bo'lib kutib olasiz. Baby, calm down. Oshpazlar. Oshpaz qamisan? Amerikada ishlamaydigan joyi bor. Mana shu yana mana shunaqa qilib ketdi, narsa deb ishlab keldim. Shunga zo'r ovqat Ana, zo'r, чётко ovqat yegan oshpaz. Mana, Rossiya qildi ishtaha. Hazillashyapsan, semiz oshpaz. O'shunga ham qaynatilgan tuxum yeydimi? Men boshqa narsa pishirishga ulgurmadim. Mana shuni ham puliga nimadir beradi-da. Buni men bir oy oldin Xitoydan zakaz qilganman. Yig'ishtir karam sho'rvayni. Tuzukroq narsa yesak bo'lmaydimi? Bolalar adasi Bomba Sushida maza qilib ovqatlanishga nima deysiz? O'tiring. Mazasi ham nomiga mos bo'lgan Bomba Sushida siz nafaqat sushi, balkim salat, issiq taomlar, hatto shirinliklargacha maza qilib yeb, mehmon bo'lib ketishingiz mumkin. Adasi aytgancha, bugun seshanba-ku, ikki porsiyadan oshiq sushi yoki roll zakaz qilganga shunaqa mini roll tekin ekan sovg'a. Buni yeb bo'lgandan keyin buni ham yeymiz yoki saboy qoladi. Eshitganinglardek, har seshanba ikki porsiyadan oshiq sushi yoki roll zakaz qilganda mini roll sovg'a sifatida beriladi. Sizlarni счёт inglar 600 mingdan oshibdi. Hozir bizda aksiya ketyapti. Mana shu barabanchiga nomerini qoldirib ketasizlar. Bir oyda bir marta g'olib bilan aniqlab, bizning tomondan set bir beriladi shu корабль da. Faqat корабль ni qaytarib tashlab ketasizlar. Qo'shoqlar aksiya ekan sizlarda. Shunaqa, shunaqa. Bo'ldi, nomer yozib oling unda. O'zinglar ko'rganinglardek, aksiya ustiga yana aksiya ekan. Albatta, bunaqa katta корабль dagi sushini tekinga kim yegisi kelmaydi, aytinglar? Biz ham omadimizni sinab ko'rish maqsadida nomerimizni yozib qoldirib, barabanga tashlab qo'ydik.